Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetida Yevropa parlamentining O'zbekiston bo'yicha ma'ruzachisi Ilhan Kyuchuk bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Tadbirda Yevropa ittifoqining O'zbekistondagi elchisi Charlotte Adrian, Yevropa qo'shnichilik kengashi boshqaruvi direktori Samuel Daveri ham ishtirok etdi. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti rektori Sodiq Safoyev mehmonlarni tanishtirar ekan, ularni mamlakatimizning do'stlari va muhim strategik hamkorlari deb atadi hamda universitetga tashrifi uchun minnatdorlik bildirdi. Ilhan Kyuchuk o'z nutqida O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi ikki tomonlama munosabatlarga to'xtalib, tomonlar o'rtasida hamkorlikni mustahkamlash uchun qo'yilgan muhim qadamlarni sanab o'tdi. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti talabalari spikerga kun tartibi bo'yicha o'zlarini qiziqtirgan savollarni berishdi. Xususan talabalar Yevropa ittifoqi integratsiyasi, ta'lim almashinuv dasturlari, nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiya hamda ikki tomonlama hamkorlikka oid boshqa masalalar haqida mehmonning fikrini bilishga qiziqishdi. 500 emaski o'tgan yili Yevropa ittifoqi O'zbekistonga GSP plus maqomini, ya'ni biz uchun muhim bo'lgan, bizni eksport tovarlarimizni Yevropa bozoriga kirib kelish uchun muhim bo'lgan qarorni qabul qildi. Biz hozir ikki tomon ham kengaytirilgan hamkorlik haqidagi kelishuv ustida ishlamoqda va umid qilamizki, bu yil unga imzo chekilinadi. Bir oy oldin, oktyabr oyida Brussel shahrida Yevroparlament birinchi bor O'zbekiston haqida ma'ruzani eshitdi. Hech bir boshqa Markaziy Osiyo davlatlari haqida yoki sobiq Sovet hududiniga kirgan davlatlarning hech bir to'g'risida shunday ma'ruza eshitilmagan edi. Bu yana bir bor ko'rsatyaptiki, Brusselda, Strasburgga, O'zbekistonga muayyan ravishda yetishimiz mumkin alohida bir qiziqish bo'lmoqda. Chunki hamma tushunadiki, bugungi dunyoda O'zbekiston bu mintaqaviy mavqega ega bo'lgan davlat, uni ta'siri ortib bormoqda va Yevropa ittifoqi aynan O'zbekiston bilan, aynan hozir shu islohotlarni amalga oshirayotgan davlat sifatida O'zbekiston bilan aloqalarini rivojlantirmoqda. Uchrashuv so'ngida Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti ilmiy kengashining qaroriga ko'ra Ilhan Kyuchuk faxriy professor unvoni bilan taqdirlandi.